Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor Us kanalidan men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar Yazyovonga tashrif buyurdik. Bugun sana 3-mart hafta kuniga chorshanba kuni bo'ladi. Olib aradolar makoni Yazyovondamiz. Hozir sizlarga bu yerda Yazyovondagi narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bozor qandaydir qolipi yo'q to'g'risi. Bir qarasangiz arzon olingan, bir qarasangiz qimmat olingan. Sizlarga bir addushi qilib, chiroyli qilib mana mol bozor narxlari bilan tanishtirib o'tamiz va qo'y qo'zilar narxini bilmoqchi bo'lganlarga telefon nomerlari bilan qo'yib o'tib ketganmiz. Videoni ko'ring. Qo'y qo'ziniki keyinroq chiqadi kechqurungi dasturlarimizda. Hozir mol bozor telefon nomerlari hamma yo'g'i bor. Albatta sizlardan like kutib qolamiz. Kanalimizda mehmonlar patsiyasi bo'lishingizni tilab qolamiz. Biz bilan bo'ling. Demak, ketdik. Yazyovonda sizlarga zo'r olaparodalari hamda zo'rlarini ko'rsatishda davom etamiz. Sardor us, xudo xolasa mana qaytdik desak ham bo'laveradi. Bu yog'iga sizlarga shijoat bilan videolarda sizlar gumbullatib like bersalar bo'ldi. Demak, ketdik, boshlaymiz. Ozdan ko'rasa sut ko'p har xillarida. Ovoz boqma, hammasidan bor. Hurmatli tadbirkorlar hamda fuqarolar diqqatiga o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Issiqxona tayyorlash hamda o'rnatish, katta hajmdagi binolar tomlarini yopish, yirik sanoat korxonalari tomlarini yopish hamda navetlarini yopish, to'yxona tomini ustunsiz yopish, xalatindek tomini yopish, zamonaviy molxona hamda tovuqxonalarda tomini sifatli va tez fursatlarda yopib berish xizmatini taklif qilamiz. Ishonchli ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar, bemalol aloqaga chiqinglar. Ketdik mana Yazyovonda ola parodalardan mana maqtanamiz endi ko'rsatamiz bu yerda polni ola. Hozir sizlarga birinchi o'rinda bolasi, birinchi bolasi menimcha, ikkinchisimi? Ha? To'rkura ikkinchisi. Novvas. Novvas buqa. Ola parodalardan onasi oq ola, bolasi yana qizilga oq. Semental urib qo'yilgan. Shunaqami? Sutini ichdi. 15 litre sütü var. İkinci tuğuşuga. Bolasın ovozcu. Narxı? 20 milyon kami var. Kaç soru yaptı? 17 yarım soru açtı. 17 yarım milyon. Savda abi oldu. Hazır. Şirinlerini kursatı ötemiz. Bana xolatıga boy basları. Navbatta yine bolası kunacınca. Hop, onası. Törtüncü, üçüncü. Üçüncü bolası. Sütü. 10 litrga olinaveradi. Sinab ko'rishga ham 10 litrga olinaveradi. Bola xunojincha mavjud. Qoliga zo'r holatda mana yurgizib ham ko'rsatib berishyapti. Narxi nech bo'l? Davlat aka? Davlat aka, narxi nech bo'l aytasiz? Narxi 18 million. 18 qancha so'rashdi? 14 yarım milyon savdo bo'pti, 18 milyon aytishyapti. Kingini bolachasi buqacha, davlat aka nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Xo'p. Bolasi 2 choylik bor. Ola parodalardan ikkinchi bola, uchinchi bola? Uchinchi bola. Xayriyat-da, to'g'ri gapiryapsizlarmi? Ha? Insof qilib. Xudoga shukr, xursandman. Uchinchi bola. Suti 10-ta. Yillari sog'inga zo'r, ola parodalardan Chorni Piostradan deb hisoblasak ham bo'laveradi. Toshkent olaga ham o'xshayapti lekin. To'g'risi Chorni Piostra bilan Toshkent ola parodani ichki qiyinroq ajratib olish. Xo'p, narxi nechib aytasizlar? 20 million. Kavush qaytaryapti, sog'lomligi zo'r, 20 million kami bor. Qancha so'rashdi? 18 million. 18 million savdo bo'ldi, berishmadi. Bo'yboslari zo'r, gavda cho'tki. Shohdor mana. Qaysi sotildi? Bo'ldi, hozir sotilganini ko'rsatamiz. Bir nechinchi bola bu? Birinchi bolasi. Birinchi bola. Yulis o'skirar ham zo'r ekan mana. Sotilibdi. 2017. Bolachasi novvoscha. Mana onasi. Qirg'izistondan keltirilgan ekan-a. O'sha xunajinligida keltirilgan shikli. Shved xunajinligida keltirilgan. Xo'p, bolachasi novvos birinchi tug'ishiga suti nechta ekan? 12 litr. 12 litr qanchaga sotildi? 2.17. 2.17. 1 million, 16 million 800 bo'ldi. 16 million 800 ga sotilibdi.
Keyingisi mana shu yer 3-chisiga 4-chisiga 25 litr sut bergan. Sizlar 20 litrga sinab ko'rishga necha oylik bo'lgansiz? 8 oylik bo'lgan. Nechinchisiga? 3-chisiga. 3-chisiga 8 oylik bo'lgansiz. Shves. Oqloq tumshoq. Filmdan chiqqan. Narxi? Narxi 20 milloncha kam. 20 milloncha kam bo'lgan. Qancha so'rashdi? 16.5 million. Gecha savdo bo'lgan. 16-16.5 million. Qaymoq, oqquloq, mana ko'rib turganlaringda farqini o'zlaringiz siz bilishlaring mumkin bo'ladi. Bular ham misol uchun oppog'i bor, qaymog'i bor, har xillarda mana. Yo qirg'iz emasmi? Qirg'iziston shved deganim yo'q. Qirg'iziston shved emas bu, shved bu. Agar sizga mana shunaqangi olaparodalar kerak bo'ladigan bo'lsa yoki mana shunaqangi shvedlar kerak bo'ladigan bo'lsa telefon nomer 93lik 978 29 59 29 59. Yashang, sog' bo'ling. Navbatdagi bo'lasi nima? Urg'ochi ko'paysin, chevar har xil gapni gapiraveradi. Onasi sog'lomligi zo'r, mana kavushlar qaytarib turibdi. Sal g'alati turibdimi yo'qmi? Sal oldi oyoq shunaqa. Aha, oyog'i mana bemalol qo'yib turgan ekan. Bu Galishtin-a? Germaniya. Germaniyaniki. Germaniyadan keltirilgan. Nemistondan keltirilgan. Germaniya nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Sutichi. 20 litr suti bor. Bolasi ham mana qornida kelganmi yo shayda bo'lganmi? Qornida kelgan. Qornida kelgan. Narxini nech bo'yatyapsiz? 30 deyapsiz. Ha? 30 deyapsiz. 30. Qancha so'rashdi? 21, 22, 15. 21, 22. Yo'q-a? Bu bozorda endi qolpi yo'q-da. Sutini nechta dedik? 20ta. 20 litr suti bor. Bolachasi xunochin. Birinchi tug'ishiga Germaniyadan keltirilgan, qonida kelgan bolasi ham 30 million aytishyapti ekan. Mana xo'p. Har xil baho bo'lyapti ekan, o'zlaring eshitdinglar. Bo'yboslari zo'r, ammo ikkinchi tug'ishiga haqiqiy yurib boradi. Bular yelini asosiy ichkarida bo'ladi. Va shu tomirlarda hamda mana orqa tomonga kengaygan hisoblanadi. Shuning uchun manadan qaraganda yelini kichkinaga o'xshab turaveradi. O'zimizni jaydar ola bularda, bularda jaydar ola bularlar. Bu ikkinchisiga. Nechinchisiga? Ikkinchisiga ham? Yo 2 yo 3. Bu bir. Bu birinchisiga, aniq birinchisiga hali. Necha oylikdan bo'g'az? Bu 15 kun. Bu 15 kun tug'a, chunki lapillab qopti. 8 oylik. Narga 8 oylik. Narxi nech pul? Narxlari endi buni 8 deyapsiz. Buni 8 million kami bor. Nargichi? 10 million kami bor. 10 million kami bor. Qanchadan so'rashdi savdo? 67. 8 million aytilib turganda 6 million 700 savdo qilishgan. Nargichi? Hali so'rashgani yo'q. Hozir sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz o'zimizni joylari oddiy parodalardan, ola parodalardan mana uji yaqin tug'adi, narigi 8 oylik bo'g'oz. Ko'rib turganingizda, boqsangiz ozgina yuradi, o'zimizdek variantlardan, ola parodalardan. Ha, rosti. Men nimadan bildim, o'rindan bildim. Men bilmadim. Ronaldo nomeridan bilib qo'ydim. Bu region va Qirg'izistonning mollaridan kuchli mana chiroyli sifatli mollar. Necha oylik bo'g'oz bu? 10-15 kunda tug'adi. Voke. Ha, endi nechinchisiga? 3-chisiga 10-15 kunda tug'adi bo'g'oz. Qirg'iziston, ha, lapillas haqiqiy tug'ishi yaqin. Nech pul aytilyapti bu? 20 million aytilyapti. Avvalari meni ismimni boshqarpi ham bor ekanda siz. Qancha so'rashdi? Ha, danga so'rabman. Ya, so'y bozorda bu qolib yo'q. 15 deshti. 15 million savdo qilishdi. Berishmayapti mana. Kuchli mollardan haqiqiy mana sifatli. Ammo vashcha zo'r ekan bora. Qancha sut bergan ekan? So'rab ko'rmadingizmi? Ammo yerlari ham yaxshi, uje sekin yerini solishni boshlayapti. Aga qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, bunaqalardan keladi sizga. Nechchi nomer? 99 lik. 492. 33-16. Uy qayda? Marg'ilonda. Qaytida? Borishaversin. Bemalol telefon qilaverasizlar. Qancha bo'ldi? 10 ta qolishdi. Ha.
14 yarimga sotildi. Bu bir marta chiqqan aka? Yo, bola tashaganmi? Bir marta chiqqan. Necha tush beryapti? 15. Bolasi qani? Bolasi yo'q, sotib olish. 14 yarim millionga mana bitta chiqqan suti bor. Necha litr dedingiz suti? 15 litr suti bor. 14 yarim millionga sotildi. Bu galishina bu? Rossiyski. Rossiyski bola, chorni piyostra. Xo'p, navbatdagi bolasi bu qacha? Nechinchi? Ikkinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Suti nechta aka? 22 litr suti bor. Bolachasi Novvoz birinchi tug'ishiga Galishtin zotidan mana. O'zbekistonda tug'ilgan ekan bu. Endi hali Messi deb qo'yamiz, bu jaliga yetana misol uchun zotam uji sekin mana moslashuvchanlik kuchliroq bo'ladi. Narxi necha bo'lib aytyapsiz? 30 million. Qancha so'rashdi? 21. 21 yarim million savdo bo'lgan. Berishmagan mana. Galishtin zo'r, bo'yboslar odam bilan teng. Mana. Xo'p, navbatdagi olaparodalardan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu o'zimiz Jaydar olaparodalardan hisoblanadi. Bolachasi? 16-chi. Ko'paysin. Onasi ikkinchi tug'ishi. İkinci bolası. Sütü ne işte? 10 litre süt veriyordu. Hazır, bolası kuna alacaksın. Ancakine çırağıyla verip bolası. Neç günlüğü oldu bolası? Bir haftalık oldu. Onası bana. Kolatıgı itleri zor. Boy basları hem zor. Neç bile yapsız bunu? 15 milyon itili yaptı. Kaç sur açtı? 13 milyon savda akılıştı vermedi lan. Bu oldu. 10 ta sütga sinab ko'rishgan beraverasiz. Bir hafta 10 kunga ham beraverasiz sinab ko'rishga. Bo'ldi. 1-2 million pul olib qolishadi, qolganini sinab ko'rishaveradi. Bo'ldi, tushunarli. Ana shu holatda mana dagovor qilib kelishlaring mumkin bo'ladi. Nomer qo'yib ketaymi? Nechchi? 99. Xo'p, 99 lik. 434. 434. 56 13. Bo'ldi. 56 12. Bo'ldi. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hamma narsa ham kichkinaligida chiroyli bo'ladi. Xunojin Novvoz? Xunojinchi. Nechinchi bola? Birinchi. Ikkinchi bola. Ikkinchi bola. Lekin erta qochgan ekan-a? Erta qochgan. Uyda ko'p turgan, tirnoqlari o'sgan. Pedikyor, medikyorga borish kerak. Ozgina qaror kerak. Endi albatta har birta hayvon yoki jonzotga mehr bo'lsa, o'zi sifati ham, o'zi ham chiroyli bo'lib ketaveradi. Semira boshqa bo'lib. Xo'p, bolachasi Xunojon ikkinchi bolasi suti nechta? Suti 10 ta. Suti 10 ta. Sinab ko'rishgan beraverasiz. Bo'ldi, tushunarli. Narxchi? Narxi 15 million kam. 15 million kam bo'ldi. Qancha so'rashdi? 12.5 million. 12.5 million savdo bo'lgan, mana berishmagan. Ertalabki savdomi? 12.5 million yo'q, yaqindagimi? Yo, bo'ldi, bo'ldi. Boricha o'zi qozonda boricha o'mishga chiqadi aka. Telefon nomer? Qo'ymoqlar, ya? Bo'ldi, xo'p, shunday narxini bilib o'tamiz. Telefon nomerni aytmaganimiz uchun xafa bo'lmaysizlar, uzr so'raymiz. Nimacha? Novvozcha ekan. Novvozcha. Ehti, voy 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 voy. Kichkinaligida haqiqatdan hamma narsa shirin bo'ladi. 3-chi bola? 4-chi. 4-chi bola. Ha, nihoyat. Menda ancha ko'ngilim yorishyapti hali. 3-chi bola, 4-chi bolali. Rost gapirilganiga xursand bo'lyapman. Sutichi? 5 ta beryapti. Ha? 5 ta. Boladan tashqari 5 litr sut beryapti. O'g'li, maladets. Telefon nomer qo'yib ketamiz, ha? Mabodo qiziqqanlarga. Qirg'iziston shivaslaridan bolasini Xunojin deb aytdik-a. Ha, bolasi Novvoz, 4-chi bolasiga suti 5 litr sog'ilyapti, qolganini bola chaqayapti. Narxini nechta bilyapsizlar? Narxi 13 million chekami. 13 million chekami bor. Qanchaga bermadingiz? 11.5 millionga savdo bo'lgan, berilmagan. Voy voy bastini, endi kamerada ko'pchilik misol uchun katta yoki kichkina ko'rilyapti, shuning uchun boricha manadan qilib ham olib ko'rsatib o'tyapman. Bemalol mana ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Telefon nomer 91lik. 665 1146. Doim shu bilan shug'lanasiz? Bo'ldi. Doim shunaqangi mollar bo'ladi. Telefon qilaverasizlar.
Hamyon bo'plari mana sizlarga endi. Birinchi bola, ha? Xunojon. Bola Xunojon, shumi bolasi? Qaysi bolasi? Otasi hali limuzin bo'lmaganmish qilib. Eston limuzin bo'lmaganmi? Bola Xunojoncha. Xo'p, onasi mana Ola Farodlardan 6 litr. 5 litrda, 5 litr. 5 litr. 5 litrga. O'xir zo'r bo'lsa 6 litr ham berishi mumkin. Ha, yelin kattalari boshqa bo'lib. Xo'p, atalarini berib, yemlarni berib, chiroyli qilib boqsangiz, barakat yemlari bilan boqsangiz yana ham zo'r bo'ladi. Nechi pul aytyapsiz? Buni aka narx 11 ozgina ekan. 11 ozgina ekanmi? Qancha so'rashdi? 10 million 300 savdo qilishdi. Hozirgi savdo. Buni bolasi. Xunojoncha, ko'paysin yili bo'lyapti. Mana hozircha ikkinchi. İkinci tuğma, ola parodalardan bolasi ham ola sigir yili bo'la turgani. Hop, 7 litr. Ha? 6 litr, 7 litr ichdi. Va, ana, bilib qo'ygandim. 7 litr dedim, 6-7 litr sut beryapti ekan. Bolasi yangi rod yana. Narxini aytamiz. Narxi 13 ozgina ekan. Bu qancha so'rashdi? 11 million 800 savdo bo'ldi. Undan keyingi biz xosilarga hamyonbob qimmatlari hammasini ko'rsatib ketyapmiz. Bolachasi novvoz buniki. Narxi ham 1 million qo'shilib qoladi. Qarab turinglar hozir. 8 litr suti qancha aytyapsiz? Narxi 14 ga. Aytdim-ku, mana 14 kami bor. Qancha so'rashdi? 12 million 200 ming savdo bo'lgan, berishmagan. Agar qiziqsangiz, mana bemalol olishingiz mumkin bo'ladi. Telefon nomerlarini hozir aytib o'tib ketamiz. Kodi bilan aytib yuborasiz. 33lik Homans kompaniyasi 984 3040 bo'ldi. Qancha bo'ldi aka? 10 million 400 nechta litr suti bor ekan? 8 litr deyapti. 8 litr suti bor, birinchi tug'ishiga 10 million 400. Bola novvoz Xunojon? Bolasi novvozcha. 10 million 400 ga birinchi tug'ishiga ola parodadan mana 8 litr suti bor olishibdi. Birinchi bolasi shves parodalardan, Qirg'iziston shves parodalardan birinchi bolasi novvozcha. Novvozcha. 10 litr suti bor deyapsiz. Kavush qaytarib sog'lomligi zo'r. Holatini hozir aylantirib ko'rsatamiz. Avvalo narx-navolarni bilaylik. Necha pul aytyapsiz? Buni hozir 13 million 800 qilishyapti. 13 million 800 savdo qilishyapti. 15 million kami bor aytyapsiz. Shundaymi? 10 litr suti bor. 2 birinchi tug'ishiga novvozcha bolasi. Buni endi aylantirib sizlarga ko'rsatib beraman. Qirg'iziston shveslaridan hisoblanadi. Shohdor variantida mana ko'rib turganingizdek, xo'p, holat zo'r. Haqiqatan o'sha maqtashga arzigulik holatda. Bularni yaxshiligi Qirg'iziston mollarining farqi suti kamroq bergan taqdirda ham bolani tez beradi. Sonoqqa ishlayman deganlarga mana shu Qirg'izistonlar boqsangiz tez. Keyin mana bolalarida misol uchun novvoz o'zimizni jaydari novvozga nisbatan u yoqda novvozini farqi suyagi to'lib suti to'yib emganligini hisobiga 50 to'la. Ozgina boqilgan misol uchun mana 300 kilo chiqadi deb shuni qo'ysangiz 330 340 kilo chiqyapti. 30 40 kilaga uje aldab qo'yapti toshni. Ana shu narsada ertaga boqay turganingizda ham 50 to'la anchagina zo'r chiqadi holatga. Ha, suti qo'yiq, yog'li bo'ladi. Sut kam beradi, lekin ko'proq mana bolaga ana shunga sarflagani uchun i bu yerdan tez qochganligi uchun bir oy 40-inchida qochadi bular ko'p odatda. Telefon nomerlarini qo'yib ketamizmi? Nechchi nomer? 91lik. Shuncha maqtadi Qirg'iziston shvetslarini. 119. 91lik 119. 97 40. Bemalol mana murojaat qila olasizlar. Yoqqan bo'lsa, mana shunaqangilar kerak bo'lsa, ola olasizlar. Kilogrammiga 34,5 dan bo'ldimi? Ha? Tirik vazniga 34,5 dan bo'pti mana. Nechta ikkitami? Nechki yo chiqdi? 600 30 ikkalasi. 630 kilo chiqdi. Mana sog'roq chiqqan bo'lsa kerak. Mana so'ng 300 kiloga yaqin. 300 kilo. 300 kilo. 330. 34,5 dan dedingiz-a? 34,5 ming so'mdan. Mana bular ham olinibdi. Hozir narx-navolarni bilib o'tamiz va undan keyin ko'rsatamiz. Qaysi?
10 milyon 400 bin. 390 kilo. 390 kilo çıktı. 92 kilo. Ha 390 kilo. Kilo. 480 kilo kaçı bu? 13 milyon. 13 milyon. Kilogram kalındı mı yo? Tart gördünüz mü o günden ki? O günden ki tart gördünüz ha? O günden ki tart kuruldu bana. Oşa hesap kitap ki misal için kimdir başma baş olsa yutardı, kimdir veski olsa yutardı ha? Aha, hay yaxşı. Bu kaçından çıktı az tahminen? Kilogramı. Hesap kitap kılın uğradı. Oşa bölünse kilogramı 480. Kaç dedin sen arkana? 13 milyon. 10 milyon 400. 392 kilo, 480 kilo. 13 milyon. İkiye kirdi. Satılgan yok. Hazır vesini bulamız. Ese ayet oraya gelmeyeyim. Kovma. Ya bu mıydı mı? Hence? 444 kilo. 12 milyon. 12 milyonga kiribdi, berishmayapti. Aytilish qancha aytildi? 11 milyon 700 ge bir oraman deyaptı mana. 444 kilo çıkkandan keyin mana hardan ko'tarilyapti. Ves tortilmadimi? 930 kilo jupiga. 930 kilo kelibdi. Hozir 28 millionga 2 tane olishibdi mana. 30 mingdan kilosiga zo'r chiqdi. Semizligini hisobiga, ya'ni yo'q qoq chiqib ketadi deb baribir, ha? Semizligini hisobiga 30 dan mana baholanibdi. 470 kiloyi 470 kiloga 460 kilo, 930 kilo to'g'ri keladi o'shanda, to'g'ri. 28 millionga olib keyin tortib ko'rdilaringa, shunaqami? 30 ming so'mdan to'g'ri keldi. 250 keladi aka. Kelib qolish kerak, ha, yo'q, kelish kerak. O'shanga davolni aytayapman-da, keladi deb hali bemalol. Qanchaga olindi bu? 11 million 100 ming. 11 million 100 ga olinibdi hozir, ha, mashina boqish uchun. Bunichi? Buni bilmayman. Buni bilmaysiz. U bu ham bahaybat ekan haliga. Devlardan ekan. Bu qancha bo'ldi? 13. 13. Taroziga ketyapti, hozir tortib ko'ramiz. Bu neç pul bo'pti bu? 10 milyon. Aka, 10 milyon 300. 353 kilo. 353 kilo. 10 milyon 300 ga olindi-da. 10 milyon 300 ga 353 kilo chiqdi ana. Bunisi 13 milyon dedingizmi? Yaat, hop chiqing, kelish mana qildiradi. İkiden nölden kegen iki. Vesini toş ne ettin? Tohta yanına. İki. 466. 13 milyonga 466 kilo geldi bana. Ozlar ne kısak kütak kör orasla. Kancının doğru geliyor şu anda. Oğlan aşık kor gelsin. 466. 13 milyonu. Yağmuran boşlattı bana. Yani 13 milyon. Bu yaptı 466. 27.900 so'mdan doğru gitti. Zor zor. Aga ona maza kıldı. Ha, 27.900 so'mdan doğru gitti. Bunu boş koğanınız yüz. Albatta. Ya, ne oldu? Keşke tomosha qilamiz. Daha olasa, ko'ra olasizlar. Mana endi sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz yana Belgolov, Greenford va mana shu sizlarga ko'rsatib o'tgan Novoslav.
Bula 6 aylıktan 8 aylık geçe. Narxlar neç pul aytilyapti hozir? Narxlar 12 deyapti, kami bor. 12 kami bor aytilyapti bozorda. 11200, 17 sotyapti bozorda. Aha, mana shu holatda sotilganlari ana shu holatda sotildi. Qolgani mana shu yerda hozir sotilyapti. Telefon nomer 93lik 630 56 56 56 56. Ana shu nomerga telefon qila olasizlar olmoqchi bo'lganlarga. Kilogrammiga ham kelishiladi. Boshma boshga olsangiz baribir yutasiz. Hozirgi bundan oldingini ham ko'rdingizmi? Ana shunday mana boshma boshga olingan taroziga qo'yilganda qancha foyda bilan chiqdi. Siz ham xuddi shunaqangi foyda bilan chiqasiz. Plastik, nahbul, hammasi kelishiladi, kelishiladi. Ana shu nomerga telefon qila olasizlar. Bundan serob bemalol ola olasizlar. Bular taxminan yoshiga to'lmagan. Xo'p, o'zimizni jaydari buqalar deylar ular. Ya Qirg'iziston buqalarimi? Yo'q, o'zimizni jaydari. Nech pul aytasiz? 6 deyapman. 6 deyapsiz. Qancha so'raysiz? 5.5 deyapman. 5.5 savdo bo'ldi. Qaysi? Mana sari bilan? Ya mana bilanmi? Mana kulrang bilan. Uni ham shunaqa narx qilishyapti baho? 11 million. İkisini 11 million savdo qilishyapti ekan mana. Mana shu bilan. Cho. Janova. Qancha aytilyapti bu aka? 5.5 deyapti. 5.5. Qanchaga bermadingiz? 5 millionga. 5 millionga berilmayapti. Yon boshlari bilan ko'rsataman. Qancha bo'ldi? Sotilmadi. Qancha kirdi? Ha, malades, gapirmadi. Telefonni ko'rayapmiz, mashq bo'lay ekanda dedi. Ha, mashq bo'lar. Necha oylik deylar bu aka? Necha oylik deylar taxminan? 7-8 oylik. Yoshni ovozchalar mana. Kimdir Atirgul shaydosi, kimdir Lola, to'g'rimi? Kimdir kichkina ovozcha oladi, kimdir katta boqma oladi. Hammaga har xil mana, kichkinalardan ham kattalardan ham, shuning uchun sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Rosa charchabdilar bozor deb. Aka bu ola paroda necha pulga kirdi? 51 ga boryapti aka. 51 ga. Oo, zo'r bo'libdi-ku. Yaxshi narx bo'lyapti. Ovozi ham orqa oldilari tekis zo'r ekanda. Qancha aytyapsiz? 5.5? 5.5 million kami bor aytishyapti. Uni yoshni ovoz. Ola suyaklari buzuq chiroyli bo'lgani uchun mana 51 5 million 100 ga savdo bo'libdi. Nech pul aytyapsiz bular aka? Bulardan 6.5 kami bor. 6.5 kami bor. O'zi mana sal bo'ylari o'sib, sal cho'zilgani, o'sha 6.5 million aytilyapti. Qancha so'rashdi? 5.5. 5.5 savdo bo'ldi. 5.5 million savdo bo'ldi, berishgani yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, qolgan uzoqchoqlarga nisbatan ichki gavdaliroq. Suyaklari sal kattaroqligi hisobiga narx o'zgaryapti. Mana Yazyovonni o'sha ola parodalardan ham ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bu yerda asosiy uchta xunojin ekan, uchalasi ham ola parodalardan. Endi ko'p maqtash hojati yo'q. Bu yerda ola ko'p Farg'ona hamda Toshkent olani juda suyadi. Farg'ona viloyati bilan Toshkent viloyatlari, mana Toshkent. Aka nech pulda aytilyapti bular? 7 milliondan aytilyapti. Qaysi biri savdo bo'ldi? Qaysi biriga savdo qildingiz? Qancha? 57. 5 million 700 savdo qilishdi mana sizni. Obshiga qancha qilishdi savdo? 6.5. Har xil ertalab savdo, 6.5, 6 million. Bozor endi so'raladi bu. Ha, mana ko'rib turganlaringizdek, mol qolaman deganlar uchun, ha? Variant ham bor. Mana shulardan, ha? Qayda bor? Bizda mashinada variant ham beraveramiz. O, yo'q. Uni uchun nima kerak? Endi oldindan chap beradi. Ha? Endi mashina bozorida shunaqa ekan-ku. Aha, variant bor, to'g'ri. Bor. Bo'ldi, bo'l. Variantdan chap-cha bo'lsa, bersa beraveramiz. Variantga bo'lsa, necha pulga bo'ladi mana shu bor? Kelishamiz-da. Kelishiladi. Bo'ldi. Agar telefon nomerlarni qo'yib o'tib ketaman, telefon qila olasizlar. 90580 3313. 90580 3313. Variantga ham bor. Aniq aka. 57.5 ga bersiz. Hazillashishmayapti hozir? Yo'q, yo'q. Aka, bemalol variantga deyshyapti. Ha? 5800 ga qarashgan. Ovozcha. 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 Mana ovoz. Undan keyingisi mana xunojin.
Neç pülden bu hava etiyle neç pülge kirdi? 5 yarım, 4 yarım ediyor. 5 yarım, 4 yarım. 4 yarımlı kaç yapı oldu? 4'e vermez. 4'e vermez. Bunu 48 yarım. 48 yarım vermez. Bunu çi? 28. 28. 32 etiyle yaptı. Böyle pazar çok kapalı. 3.200 kamı bari etiyle yaptı. 2.800 savda okulunca verilmek. Bana korktuk gönlünün de. Ola para o da bunlara. Ama cüce kop çıkardı. Seyrop gerçilik bir yerde. Kızık kallar. Yazıyor onge gelin ola para o da o gene. Neç bilet yapsız? 4.5 milyon değil yaptı. Kaç soru aldı ağzı? 4.5 43 kılıçta ağzı. 4 milyon 300 savda oldu. Savda saçında kaldı. 4 milyon 300 savda oldu. Verilmedi. Novosça. Novos. Ozgın basayam, küçük basayam, semiz basayam, pul. Hem acayip de bana novos. Mıtır kiçkine basayam, pul böyle yaptı. Şunun için novos tutsa, kursan böyle olayım. Sardar Us kanalından kıdırsayız, YouTube'da çıkardı. Bir ola kör orası. Sardar Us? Ha, Sardar Us. Sağ olasın. Sağ olayım.